kun xabari. Noyabr O'zbekiston davlat bayrog'i qabul qilinganligi munosabati bilan Urganch shahridagi Amir Temur istirohat bog'ida tadbir tashkil etilmoqda. O'zbekiston davlat bayrog'i qabul qilinganligining 29 yilligi munosabati bilan Urganch shahrida marafon tashkil etilib, Amir Temur nomli istirohat bog'ida marafon ishtirokchilarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar marafon g'oliblarini g'oliblik bilan muborakbod etib, esdalik sovg'alari bilan taqdirladilar. Xabari.